Bugun yana tongim boshlandi. Madina va Makka taassurotlaridan. O'tgan umrim izimda qoldi. Hislarimga solib suratin, bugun yana tongim boshlandi. Ezgulikka tutib vaqt otin. Shukrlarim haqqa beadad, niyatlarga yetkazmish o'zi. Taqdirimga siylov solib baxt, Baytullaning mehmoni qildi. Ertaknamo afsonaviy yurt, payg'ambarlar yashagan makon, tog'li, toshloq, sahro ichra qut, barakasini sochgandir Rahmon. Ka'batulla atrofi gavjum, kecha kunduz bandalar bilan. Inson asli maxluqot hech kim, rahmat nuri yetmasa haqdan. Odam ota Havo onamiz izlaridan yo'llagan o'zi, sinovlarga solib barchamiz, haq yo'llarda qo'llagan o'zi. Zamona tinch, hayot osuda, intilganga tole yor hardam, mo'jiza-ku yashash aslida, shaytonga bo'y bermasa odam. Keng dunyoni yaratgan Rahmon, sultonlikka saylarmish sizni. Asrang do'stlar dunyoni omon, asraganday o'z o'zingizni.